Assalomu alaykum azizlar. Men Imom Nazarova Salima Shakbarovna, Kelajak Insonlar Akademiyasi asos solgan ustozim Talya Xalabaning tabib 3 o'quv kursining bitiruvchisiman. Men bu o'quv kurslarda o'qib, juda ham ko'p o'zimga kerakli anglashlar va chuqur bilimlar oldim. Angosti ichki bloklarimdan, to'siqlarimdan, barchasidan xalos bo'ldim. Allohimning eng buyuk ne'matlaridan qalb xotirjamligiga ega bo'ldim. Hozirgi kunda ham uzoq masofadan turib, chuqur sessiyalar orqali ko'plab mijozlar bilan ishlab kelmoqdaman. Va ularning ham ongostidagi ichki bloklari va to'siqlari ustida qaynana kelin, er-xotin, pul bloklari, qo'rquv, ishonchsizlik, sog'lomsizliklar, oilaviy munosabatlar, eng asosiysi ularni shifo topishida va hayotligini go'zallashtirishda o'z hissamni qo'shib kelmoqdaman. Mijozlarim kunlar, oylar o'tsa ham menga tinimsiz, cheksiz minnatdorchiliklar izhor qilishadi va men ularni eshitib yana ham o'zimga kuch topaman. Bunday bilimlarni bizga bergan, bunday kasbni egallashdi, o'z hissalarini qo'shgan ustozim Talya Xalabaga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Men sizni juda-juda ham yaxshi ko'raman. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Boringizga shukr.